Hali choyxonaga kechikmikinlar endi. Ha, bo'ldi, boramiz, xudo xohlasa. Sen borasanmi ish qilib? Atga nima deganingiz? Choyxonaga-da. Nima bormas ekanman? Boraman. Voy. Birtasini eshitib, xotindan sal qo'rqadi, cho'chib anaqa qiladi dedi. Aka, Oilang buzilib ketadigan bo'lsa, bormay qo'yaver. Kim aytdi sizga, aka? Men erkakman men. Uyda erkagiman men. Xotinimdan qo'rqmayman, aka. Bo'ldi, hali ko'rishamiz-da. Bo'pti. Voy aka, to'xtang. Hozir odamni men nima desa bo'ladi? Chestiga tep qo'ydingiz-da hozir, boru. Voy, bo'pti. Qo'rqmas ekansan. Hozir men isbotlab beraman, aka. Endi nima kerak emas, isbotlamang. Tepalaringni kuzatib yuraman sizlarni. To'xtab tur. Xotin! Xotin chaqirmoqchi. Ey, ha to'xtab tursan. Aka, lekin yomon meni qattiq xafa qildi. Chestimga tegdi. Xotin! Baqasa chaqir. Ey, bu yoqqa qara. Xotin, bu yoqqa qara. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kelinglar. Bu yoqqa qara. Bugun meni choyxonam bor. Ha, kecha boruvdingiz-ku choyxonaga adasi? Ey, kecha kursdoshlarim bilan edi. Bugun sinfdoshlarim bilan boraman. Undan oldingi kuni ham bordingiz. Undan u anu cho'pirlikda o'qigan o'rtoqlarim bilan choyxonaga borganman. Tushundingmi? Undan oldingisichi? E, men Bo'pti, mayli bu. Tamomroq men boraman choyxonaga, bo'l, ko'p gapirmagin. Bir haftadan beri yuribsiz-ku choyxonada adasi. Sanga nima? Adasi, bir minutga qarab oling. E, nima bo'ldi? Nima gap? Gapim bor, qarab oling. Bormay qo'yaver, hop, bormay qo'yaver. Hozir to'xtab turing. Hozir hal qilaman, to'xtab turing. Mana sizga choyxona. Mana sizga choyxona. Qo'yib, qo'yib qo'limdan. Ay, Ha, tuzilsan. Voy, bu. E, xotinni dadrasini chiqarib tashladim, bor-ku. La ko'rinib turibdi. Lekin bor. Men choyxonaga bora olmayman. Bolaga aytib qo'yasizlar. Ha, bo'ldi. Voy, ozgina ishim chiqib qoldi bor. Ha, bo'ldi, ishing chiqib qoldi, ishing qilaqa bo'ldi. Tushundik sen, bo'l. Oyog'ing sinsin yomon bo'libdi, boru. Ha, endi mana shunaqa bo'lib turadi endi. O'zim yetdim boya, qo'yavera qol dedim. Voy, voy. Hech kim sezmasin, bilmasin. Lekin to'plilarga zo'r bo'lib qolibdi ko'ynaga. Uf, bekor qo'shibmiz, qara, rasvo olib ketdik, bo'ldi. Kim kelsa kelsin, hech kimni zo'rlamaymiz.